Assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilari. Bugun sanamiz 25 aprel 2023 yil hafta kuniga bugun seshanba bo'ldi. Hozir jichcha kech qolib ketdik, qorong'i tushib qoldi, shuning uchun tez-tez video qilamiz. Boshida eslatib o'tamiz, Rossiyadan ko'p akalarimiz salom yo'llayapti. Omskidagi akalar joningizlar sog' bo'lsin, bizni har kuni yo'qlab turibdi. Omskidagi akalarimiz bor ekan, ularga salom yo'llaymiz. Rossiyani jamiki Peterdan, Novosibirskidan, yag'i Yevropadan ham ko'p akalar bilan gaplashamiz. Sog' bo'lishsin, salomat bo'lishsin. Nima niyatlari bo'lsa, niyatlariga yetsin. Akalar, mashi molimiz bor, ega 8 oylik dedi, chishi 4 kurek. Mol o'tda to'g'risi haligi moling bormi desa, ha bir kirib ko'r deydigan chiroyli, hamma yo'g'i joyida. Yuvoshliklar o'ta yuvosh. Chi 4 kurak bitta tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz pullari 10 million so'm kami bor. Dastavkalari vodiy bo'ylab 5 platni. Lekin mol qilaman, yuvoshliklarni xudo xolasi o'zim ko'rsatib beraman sizlarga. Mana shu molni jicha mandaraqqa tortganda. Molni yechgan shimolda, shimol chuqurda bo'lib ko'rinmayapti. Mana shu molimizning istoriyasi jicha qiziqroq. Endi rost gapirdimi, yolg'on gapirdimi, lekin yelalari tug'magan tutek. Mashimolimiz tug'magan ekan. Hayron qoldik, lekin chishi 6 kurak ekan. Endi bu egasini gapini aytamiz biz. To'g'risi egasi nima desa shuni aytamiz. Tug'magan hali, birinchisini tug'adi dedi. Lekin chishdi 6 kurak uje chiqarib bo'pti. Lekin molni yuvoshliklarini ko'rsatmay. Molni yuvoshliklari o'ta yuvosh, hamma yo'g'i joyda. Yeb ichishlari ham lekin vobshe beton ekan. 9 million 500 ming so'm kami bor dedik. Nima bo'lyapti bunga? Ha, yo'talib. Kepeg yedim. Bunimiz 10 million so'm kami bor, vodiy bo'ylab dastavkasi, arqamlari hamma yo'g'i ichida. Maqa yetalaver, mana shu molni sen chuqurga tushib olsan-da. Mana shuqa yetalavergin. O'zbekiston vaqti bilan soatimiz hozir 7 dan o'tib qoldi. Shuning uchun videomiz xira chiqsa xafa bo'lmaysizlar. Endi iloji boricha sizlarga endi ertaga qoldirmay bugün video qilib beryapmiz. Kallasini jichcha maqa tort, mana shu kuni qolgan bo'g'oz. Endi bu bir hafta yog' buyog'ida tursa kerak, lekin boklari zo'r, o'ziga yarasha. Molni yeb ichishi zo'rligi uchun badani ham o'ta zo'r, tiniq. Hamma yo'g'i joyida. O'ta zo'r, tiniq. Hamma yo'g'i joyida. Mana kema ushlab turgan, men yuvoshliklarni bir ko'rib beray. Bana belgisini ha naringa baylab qo'y. Akalar, adresimiz bilasizlar, Andijon viloyati Marhamat tumanida. Nomerimiz 90-205-21-28 nomerida. Ko'p akalar Telegramdan yozyapti, WhatsAppdan yozyapti. Ulgimayapmiz, to'g'ri tushunasizlar. Haligi men bitta, sizlar mingtasizlar. To'g'risi kimlardir yozyapti, javob yozolmay qolyapman. WhatsAppdan ovozli xabar yozyapti, mol sotilgandan keyin eshitib qolyapman. Ming bor uzr so'raymiz, chunki bitta telefonda juda ko'p odam bilan gaplashib, bu yoqdan telefon bo'lib qolyapti, telefon bo'lganda internet uzilib qolyapti. Endi shunaqa bo'lar ekan. Shuning uchun ham ular, u akalardan, ukalardan, opa singillardan ming bor uzr so'raymiz, ulgumay. Lekin harakat qilyapmiz ulgiganicha javob berishga. Akalar, xudo xolasa bu oxirimas, hali bularni nihoyatda tagi mo'l ko'l. Ulgumaganlar hech ham xijolat bo'lmanglar, xudo xolasa bundan ham zo'rlarini sizlarga topib, qayerlardandir topib olib kelib yetkizdirib beramiz. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rish barchamizga nasib qilsin. Bemalol telefon qilaverasizlar.